Odamlar ketgan tomi, hatto yozishni bilmay o'zini eplab nomi. Ko'payapti soni g'ayridinlar vakili, negadir o'zgaradi insonlarni shakili. Qarshimda dushmanimga tepkini bossam, chiqar atrofdan gullar, meni qiynashar rosa. Gunoh bo'lar ekan odam o'zini ossa, nima gunoh emasmi ayollar badan sotsa? Bo'ldi bevafo hayot, endi bema'no hayot. Hammamizni olib ketar bugun beshafqat hayot. Baxt quchog'i ko'mdi, lekin shunchalar sayoz. Odamlar xohlashardi faqat haqiqatni yo. Nima? Mani kamim bor nima? Harakatsiz o'tib ketma, hayotingni xor qilma. Nima? Manga bormi dordimi? Joningni qurbon qilma, oxiratni xor qilma. Qolganimiz ketar endi tobut taxtiravonda. Do'stlarimiz ko'tararkan tobut taxtiravonni. Ibodatga ergashaylik, musulmonmiz yomonmi? Ketsak bir kun o'lib, yo'limiz jannat tomonmi? Qolsakda qarib, ketishar nari, tushmay nazari, qilib hazari. Tushlarim ta'biri, bersaydim gapirib, odamzodga qazilmaydi o'zi xohlagan qabri. Ba'zida sirim bildilar, xiyonat qildilar, boshimga kulfat tushsa, ko'tarmay surdilar. Ishonma derdilar, dunyo bevafo bolam, hech qachon unutmayman tanbehlaringiz, onam. Egilma odam, odamlarga yozilmaydi peshonaga taqdiri. Ey, kelma odam, odamlarga yozilmaydi peshonaga taqdiri. Shayton vasvasasidan qutqar meni, Allohim. Najotim o'zing, Xudo, topib bergin panohim. Yorim deydi janobim, asli baxtsiz xarobim. Xudo o'zi bir kun meni tortib qo'yar tarobim. Ketaman, men ketaman, qayerga yetaman, lek yo'lda ketaman. Yetaman, maqsadga yetaman, oilamga boshbalim, maqsadga yetaman. Qolganimiz ketar endi tobut taxtiravonda. Do'stlarimiz ko'tararkan tobut taxtiravonni. Ibodatga ergashaylik, musulmonmiz yomonmi? Ketsak bir kun o'lib, yo'limiz jannat tomonmi? Inson o'zi bilmaydi oyog'i palakon, boshi darddan chiqmaydi, qilmaydi harakat. Taqdirni o'zgartirishga qolmas bir kun kuchi, bir kun hayot daftaridan nomi ketadi o'chib. Atrofda uchragandi soxtalar, ular mening parimni cho'ntagimdan qoqdilar. Keragida mendan uzoqdalar, endi bo'lsa hayot qo'ydi ularga tuzoqdalar. Alamda qaytaman, hamma gaplarimni qaytib aytaman, boshqa bo'lib qaytaman. Qadamda darddaman, xiyonatdan ko'z yoshlarim artaman. Qarang, kuchim to'la, azartdaman. Vaqt o'tkazdim zoyaman, san'atimga soyaman, o'zligimga qo'yaman, qachon o'tib boyaman. Qilmadim kinoyaman, ba'zida kinoman. Qarzimdan kuzatma, aqli to'la qariyaman. G'animatda o'tadimi umrim? Aytaman sizga qalbimdan uzurim. G'animatdir rosakda huzurim. Jonim jihod qilishga yo'l qo'ymaydi g'ururim. Ko'rishamiz qiyomatda, oxiratda, qiyomatda. Yashaylik ibodatda, bu hayotda itoatda.